Assalomu alaykum, mani kuzatayotgan obunachilarim. Bitta yangilikni aytaman. Xudo xohlasa, biza Andijon viloyatiga tez kunda safarimizni boshlaymiz. Erta biz 2 kun bo'lamiz, 2 kunlik master klassni tashkillashtiryapmiz. Mani o'zimni yo'nalishim bo'yicha hijoma sohasida ishlaydigan insonlar bo'lsa, o'zimni yo'nalishimni ularga master klassda 2 kunlik darslikda полный ko'rsatib, tushuntirib o'tib bera olaman va 2 kunlik darsdan keyin sizlarga sertifikat beriladi. Andijon, Qo'qon, Namangan, vodiy bemalol kelib o'rgansanglar bo'ladi va ish daromadinglarni ham ikki baravar oshirishinglar mumkin. Qandoq? Sizlarga Instagram yurg'izish yo'nalishlarini ham o'rgatib o'tib keta olaman bemalol. O'zimni sohamdagi har bitta sir sinoatlarini tushuntirib o'taman. 2 kunlik darsliklarda yaxshi life hacklarni o'zinglarga olasizlar. Zamonaviy hijoma yo'nalishini darsliklarini sizlarga tushuntirib beraman. Master klass haqida ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, nomer qoldiraman. Shu nomerga telefon qilib, o'zinglarni joyinglarni band qildirib qo'ysanglar bo'ladi.